Kelinimga salom alik. Ha, kim ekan? Dadis. Sen ham dadamni yuziga eshikni yopdingmi? Bu mani otam bo'ladi, tushundingmi? Yana bir marta shunaqa qilganingni ko'rsam, qo'lingni urib sindiraman. He, bolajonim. Yana ichibdilar-da. Dada yana mehmonga kelibsiz a? Ketaymi? Keting deganim yo'q, faqat ichmay keling. Ichganim yo'q, tushunyapsanmi? Ichganim yo'q. A, bu nima bu? Bu grija bu. Homila o'g'il. Man Elyor mablag'ni hisoblab ber. Kecha dadang mehmon keldimi? Ha, sen qayerdan bilasan? Shu kecha keldi, san nomingga aroq olib ketdi. Of. Ye, spirt ichyapsizmi dada? Spirt qanchalik zararligini bilasizmi? Yo'q, bir o'rganib olganingdan keyin zarari yo'q ekan. So'radim. Qaysi doktor shunaqa dedi? Ana ko'chadagi bo'lmishlar. Qarzga narsa bermayman aka. Bir marta ber xo'p. Iloji yo'q. Bermaysan? Yo'q. O'z pulimga olaman. Alo dada, Ha. bugun pensiya puli tushar ekan, o'tgan safargidek hammasiga ichib qo'ymang. Xo'p. Dadis bari o'chadilar. Ular uylantirib qo'yish kerak. Balkim o'shanda ichmasmidi. To'g'ri aytasan, ey. E, dadam uylantirib ancha tinchib qoldik, a? Nimasini aytasiz? Ha, o'zim qarayman. Salom o'g'lim. Yana ichdingizmi dada? Yo'q. Onang bilan birga ichdik. Ya. Водка, пиво, водка, пиво, под конец корпоратива.